Mendan kimga so'radi? Keyingi savolim 2019-2020 yillarda umuman xorijlik O'zbekistonga shu biznes yuritish maqsadida kelgan investorlar tomonidan O'zbekistondagi monopol tashkilotlardan shikoyat qilgan holatlar bo'lganmi aynan sizlar tashkilotlaringizga? Ya'ni o'sha biznes faoliyatida qanaqadir to'siqlar bo'lgan yoki monopol tashkilotlar dastidan mahsulotini sota olmagan bir investorlardan shikoyatlar tushganmi sizlarga? Aynan shu masalada. Aynan raqobat qonunchiligi bo'yicha, ya'ni mahsulotimni sotolmayapman, ya'ni boshqa bir monopolist deb yo'q, unaqa arizalar tushmagan, lekin xorijiy investorlardan biz boshida boya aytib o'tganimdek, insofsiz raqobat masalalari bo'yicha juda ko'p arizalar tushadi. Mana Colgate kompaniyasi bor, juda ham katta-katta firmalarning nomi, mana hozir agar ko'radigan bo'lsanglar, mana mana bitta har shu hamma firmalar bizga murojaat qilgan. Ya'ni bu yerda Red Bull bor, Procter and Gamble, Samsung, Emerson, Coca-Cola, Sanofi, Mars, даже Lada, mana Ladoga, Yuriya Farm, Nestle, juda ham ko'p xorijiy tashkilotlar bizga insofsiz raqobat masalasi bo'yicha, ya'ni ularni tovarlarini bizni tadbirkorlar ularni tovarlarini tashqi ko'rinishini kopiya qilib sotayotganlik haqida ko'p tushgan. Lekin boyagi masalangiz bo'yicha yo'q, tushmagan.